Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi заказ pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga kelsak, 2025 yil 16 dekabr kuni bu pritsepimizni topshiryapmiz. Bu pritsep razmeriga keladigan bo'lsak, 1.35 ga 240 bo'ldi. O'zlarini aytgan razmerlari, заказ lari kelib, заказ lar ketaversan. O'zingiz aytgandek bo'lib chiqibmi pritsep? Yaxshi, ko'rinishga yaxshi. Парковка, elektromontaj hammasini qilib berdikmi? Uzalada aytib berdik, bir to'g'riroq qo'yib degani. Splashni uzalada bu bordan LDT ekan, alinib qo'yiladi. Nomer joylarini, поставка joylarini qo'yib berdik. 15 lik Nexia balonlar bilan, qo'mish tristalar bilan qo'yib berdik. Bu prinsipimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi qayerdan? Amudaryo. Amudaryoga berdik. Prinsip ma'qul bo'ldi, ha? Asa tabriklayman. Yaxshi kuningiz ishlating, yana shu справка si. 10 kunning ichida nomer olasiz, yana. 1.35 ga 240 bo'ldi. 15 lik Nexia balonlar, 51lar gazon risollarına yana bir o'to'ri splashni uzaladan bo'ldi. Kamashara oila bilan Nexia парков lari установка si hammasini qilib berdik. Ebeda yana kuzov nomeri, eda bilkes. Oldi orqa ochiladigan bo'ldi. Bortning balandligi 40 sm. Bu prinsipimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryoga berdik. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor.